Odamlarni o'ylantirayotgan muammolarni ijobiy hal etishda sayyor qabullarning o'rnini alohida qayd etish joiz. Chunki bunday qabullarda xalq bilan yuzma-yuz muloqot qilish va muammoning mohiyatini mas'ullar va aholi vakillari bilan muhokama qilish imkoniyati bo'ladi. Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev viloyatning chekki hududlarida, uzoq qishloqlarda yashayotgan aholi vakillari bilan sayyor qabul o'tkazdi. Unda ko'plab muammolarning yechimi topildi deya xabar bermoqda muxbirimiz Elyor Gurug'liyev. Beshqo'l qishlog'i Toshkent viloyatining eng chekka tog'lar orasidagi vodiy dovoni bilan chegaradosh hududida joylashgan. So'lim bu qishloqning tabiati juda bahovo, ammo afsuski farovon yashash uchun bu tabiat go'zalligining o'zi kifoya emas. Sayyor qabulda yillar davomida yig'ilib qolgan muammolar hal etildi. Odamlarni ko'p vaqtlardan buyon o'ylantirayotgan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha mas'ullar bilan choralar izlandi. Muammomiz Nurobod avtovokzal bo'yicha chala qolib ketgan. 2001 yılında bir karar çıkan, binanın kötarı koyan, iki kabat hergeçten hiç küçümüyordu. Hiç küçüse, bana yol kere arzım buladı, özümüz avtobüsüzde buladı. Ahan yerden köpçülü katına bir şey yaptı da, şu arkasından yol kere kılmadı. Hazır firman çakırdı, zan prokuror çakırdı. Sayyor qabulda nafaqat qishloq aholisi balki hududga yaqin boshqa tumanlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar ham o'z murojaatlari bilan ishtirok etishdi. Ayniqsa qurilishi chala bajarilgan va to'laqonli foydalanish uchun topshirilmagan ijtimoiy soha obyektlari uchun mablag' ajratiladigan, nazorat kuchaytiriladigan bo'ldi. Bog'chamiz o'tgan yili topshirilgan. İşleşke. Endi hozir ko'rsangiz 240 o'rinli bog'cha. Hozir faqat birinchi etajimiz ishlayapti. Tepasidan tomini yaxshi yopmagan, ko'rsangiz hozir qo'rqib ketasiz-da. Tepadan suv o'tib, devorlarimiz ham yorilib ketgan. Hozir pul ajratamiz dedi, ikkinchi etajni ta'mirlab, ana qilib remont qilib berasizlar dedi. 130 dan ortiq murojaatlar viloyat hokimi va mas'ullar ishtirokida o'rganildi, ammo ularning hammasi ham qanoatlantirilgani yo'q, chunki kimdir qarzimni hokimlik to'lab bersin deydi, yana biroq uy joyimni to'laligicha mas'ullar ta'mirlasin deya shart qo'yadi. Xo'jayin ishlatish kerak, o'g'il ishlatish kerak. Hozir o'rganamiz. Turmuş o'rtog'ingiz ham ishlatsa bo'ladigan bo'lib chiqadi. O'zingiz ham ishlasangiz bo'ladi opajon. Men o'zim davlanim oshib. Tovuq, xo'p, tovuqga beraylik. Tovuq boqing duxovkaga pishiriq pishiring, pishirasiz biror narsa. Kasb qo'yganlar ham bor, moddiy yordam. Ikkinchidan, mana shuni ko'ziga qarasangiz, muhtojim haqiqatdan 90%ni bilasiz. Ikkinchidan, u pulni berishdi, men masalan to'g'ridan-to'g'ri sizga palonsin beraman demayman. Deputatlar yonimda o'tirdi. Deputat o'zining okrugidagi odamga borib 5-6 kishi bor, xulosa yozib bersin. Sababi mani qo'limdagi pul, men bermoqchi bo'lgan va'da qilgan pullar bu davlat rahbarimiz bergan pullari. Joyiga e'tiborga mas'ul shaxs sifatida og'ziga siqqan narsani so'ragan pulni berish hech qachon bo'lmagan ham bo'lmaydi bundan keyin. Bundan tashqari bank krediti, kadastr, bandlik masalasi, infratuzilma hamda hududdagi uyali aloqa xizmati sifatini yaxshilash bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Ularning ayrimlari joyida hal etilgan bo'lsa, vaqt talab etadiganlari bo'yicha ishchi guruhlari ish olib boradigan bo'ldi. Elyor Gurug'liyev, Doniyor Murodov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.